Hammaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, obunachilar. Bugun Samarqand viloyati Ishtixon tumani, ya'ni Metan shaharchasidamiz. Do'stlar, ajoyib ustakalarimizni kepki kamin ishlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Albatta kanalga like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringizlar. Do'stlar, videolarni chiroyli qilib olib borishga harakat qilamiz. Kepki kamin ishqiboz akalar uchun mana bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ustakalarimizni qo'llar dard ko'rmasin. Mana chiroyli qilib o'rnatib berishgan do'stlar, mana kepki kaminlarimiz. Xohlasangiz bundan boshqa ranglari ham bor, siz xohlagan ranglarda chiroyli qilib o'rnatib berishadi. Mana qadrli do'stlar, hozir narxlarni ham aytib o'tamiz. Bu ustakalarimiz Samarqand viloyati Ishtixon tumani Chaqir qishlog'idan do'stlar. Postoyanni videolarni chiqarib boryapmiz. Qadrli obunachilar, o'tgan oyda Sirdaryo viloyatlaridan ham video syomkalarni chiqarib ko'rsatgandik ustakalarimizni ish faoliyatlarini. Mana do'stlar, YouTube orqali ko'p yurtdoshlarimiz zakaz qilishyapti kepki kaminni. Xudoga shukur, hozir hali shu paytgacha hech kim yomon bo'ldi yo yaxshi chiqmadi degan gap bo'lgani yo'q do'stlar. Bemalol zakaz qilaversalaringiz bo'ladi mana. Albatta sifatlariga javob berishadi. Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, Elyaruz kanalining muxlislari, obunachilari, musofirda yurgan aka-ukalar, hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilagan holda mana o'z ishlarimizni davom etyapmiz. Trenddagi kepki kaminni mana qo'ldan kelgancha Elyaruz ukamiz chiqarib bermoqda. Bu ishimiz Ishtixon tumani Metan shaharchasi Ismoil aka xonadonida. Bu kvadrati 85 mingdan, hamma yoqi o'zimizdan bo'ldi. Bir 60 kvadrati 160 ming so'mdan bo'ldi. 60 kvadrati ne qimmat deganlarga, u termo panel bo'lgan, termo panelni ustidan kepki kamin qildik. Ko'cha tomoni bo'ldi, ham uy utublet bo'ladi, ham kepki kamin shunaqangi bo'ldi. Hozir ishlarimiz Navoiy shahrida davom etmoqda. Qashqadaryoda zakazlarimiz bor, xudo xohlasa Qashqadaryodan ham chiqarishga harakat qilamiz. Toshkentlarda bor ishimiz, yoqdan ham xudo xohlasa syomkalarni iloji boricha chiqarishga harakat qilamiz. Endi bizlarga sal uzoqlik qilyapti mana syomkaga borish kelishga. Stolamiz ishlayapti. Hozir yana mana shu Metan shaharchasida yana bir ishimiz bor, ish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz xudo xohlasa. Tashqarida mana termo panel bo'lgan joylarimiz ham bor. Mana shu yer termo panel bo'lgan. Dan kepki kamin. Ustunligi bu termo panel, tagi termo panel, usti kepki kamin bo'ldi. Rezonishingdan bo'lgan-a? Bu endi nimaga degani, tagi termo panel bo'ldi. Ustidan kepki kamin hammasi 160 mingdan to'xtalibdi hisob qilib. Mana shu yer 60 kvadrat, mana shu darvozani atrofi. Ichkaridan tashqari. Ichkari. Ichkarilar 85 ming so'mdan. Usta haqqi hammasi o'zimizdan. Bundan tashqari boshqa ranglarimiz bor. Xohlagan rangda, xohlagan fazonda chiqarib beramiz. Endi bizlar buni chiqarib berib, bunday stanokda kesib, chiroyli qilib beramiz. Qo'lda kesmaymiz. Kesishlari ham stanokda bo'ladi. Xohlagan razmerda, xohlagan fasonda kesib beramiz. U endi asosan chiqarish, buni fasonligini qanaqangi nimada chiqarish usta bilan o'zlari kelishaveradi. Yo'q, men ustaga boshqachangi qildiraman desa, masalan, narxini o'zlari kelishadi usta bilan. Men bilan kepki kaminni kelishadi. Garantiyasi qancha yilga aytamiz aka?
Buni garantiyasi 10 yil 15 yil beryapmiz. Buni masalan har 2 yil 3 yilda o'sha laki bor, lakini o'zimizdan olib bitta karcher qilib yuvib, bitta laklab tursa umri ketaveradi bu narsani. Hozir masalan qo'parib ko'rsatay desam, mana shu narsani bu devorni qo'parib oladi bu. Devorni. Keyin emulsiyalarda ham bizlar 500 ming so'mlik, 450 ming, 500 minglik emulsiya ishlatamiz. Va arzon emulsiyalar ishlatmaymiz. Kirsam, akril 565 degan kili ishlayapti. Agar uchlar bo'lib, masalan, yo'q, menga arzonroq desa, arzonroq ham qilib beramiz, O'zbekiston kilidi qilib beramiz. Arzonroq qanday qilaman? 40 ming so'mdan bo'ladi, gipki ham endi o'zi O'zbekiston kilidi chiqarib beramiz. Unga lekin garantiya bermaymiz-da. Uni ham lekin qilyapti, men va'daylik og'aynlar qilyapti, masalan, chiqaryapti. Nimaga arzon deb so'raydi-da ko'pchilik. Kommentarlarga yozadi, qimmat ekan deb birovlar. Masalan shu xohlasin man aytsin usta pulimni masalan 70 ming 75 mingdan ham qilib beraman kvadratini, lekin O'zbekiston kilida qilib beraman. Turetskiy emas, hozir Turetskiy 565 kilo ishlayapti buni. Hurmatli obunachilar, 2-chi obyektimizga keldik. Bu ham Metan shaharchasiga qaraydi do'stlar, Ishtixon tumani Metan shaharchasidan ishlayotgan jarayondan ko'rsatamiz mana do'stlar. Bu yerda ish faoliyati ketyapti. Birinchi ko'rsatgan joyimiz tugagan edi u yer. Mana hurmatli obunachilar, birinchi ko'rsatganimiz rangi boshqacha edi. Rangi shunaqa, shakli boshqacha edi. Bu boshqacha mana. Assalomu alaykum usta aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, salomat. Ustakalarimiz chiroyli qilib o'rnatib berishyapti. Hurmatli do'stlar, bunimiz paxsa o'rilgan loyshoq ustun qilib berishyapti mana do'stlar. Chiroyli qilib Qahramon akamiz aka bir ma'lumot berib o'tsangiz. Bu yerimiz loyshoq bo'lganda, keyin ustida ahagi bor edi. Haga nima usta bolalarimiz qirib, chiroyli qilib, kafillikliklar tortib, mana urilyapti. Общий ценасы 110 ming so'mdan bo'lyapti. Hamma narsa ichida. 110 ming so'm. Kelyapti-kelyapti ustadan ma'lumotlar olsalaringiz bo'lar. Hamma material izlansa 110 mingdan kvadrat bo'lyapti. Mana hurmatli do'stlar, hamma mahsulotlar akalarimiz o'zlaridan. Jarayonlarni ko'rsating, yolg'on bo'lmasin. Xo'p do'stlar, davom etamiz. Mana ichkari qismlarni ko'rsatyapmiz. Faqat mana shu yerda o'zi avval qimshoq bo'lgan ekan. Bundan qolgan yeri bu tomonlar loyshoq. Mana ichkari tomon bu tomonlar ham loyshoq ustidan qilinyapti. Loyshoq ustidan nima sifatlayapti? Kafilni kili siftiladi. Shikaturkadan ham mahkam bo'ladi. Shikaturkadan zo'r xizmat qiladi. Kafilni kili mana hurmatli yurtdoshlar, loysh vaqtda ustun sitib chiqilyapti. Mustahkam bo'ladi. Mana ichkarimiz. Bu tomonlar ham bo'ladi hali. Ha, oshxonani oldi. 110 mingdan do'stlar, qancha kvadrat ko'p bo'lsa yana ham kelishtirib qilib berasiz. Hamma mahsulotlar akalarimiz o'zlaridan do'stlar. Ekrandan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ilyar Rus kanalidan murojaat qilaman desangiz, kelishilgan narxlarda qilib beradi do'stlar. Xizmatlar 12 viloyat bo'ylab ketaveramiz. Ranglarni ham aytib o'tdik do'stlar, xohlangan ranglarda chiqarib beradi mana. Kuzatuvchilar, mana narxlar bilan tanishtirib o'tyapmiz. Bundan tashqari chaqir gipki kamini YouTube tarmoqlarida, Telegram kanallarida chaqir gipki kamini deb yozsangiz do'stlar, akalarimizni ijtimoiy tarmoqlarda ham o'z ish faoliyatlarini kuzatib borasizlar. Xohlagan fasonlarda video rasmlarni ham tayyorlab boryapti. Shunga qarab tanlasalaringiz ham bo'ladi do'stlar. Ekrandan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.
İleros kanaldan deseyiz, bir kilişilgen nakrada, kılıp bir adıflı. Kanalga like basıp komentlerde uz uzaklarınızı kaldırıyız da dostlar. Akılarımızı başka şahar kışlaklarda hem işçarayanlar keti yaptı. Hadi olası yana çıkar boramız. Bizi kullaşta devam ediyizler, sizi kızıktıran videolarını koyu barışı hareket kılamız. Sağ olayızlar, salamat olayızlar.